Albatta bugünkü tadbirimiz bu mintaqaviy seminar. Bu seminarda ahamiyatli jihati shundaki ilk bora viloyatlarimizda tashkil qilinyapti. Aynan Farg'ona viloyatida ilk bora amalga oshirilyapti bu tadbir. Bu tadbirdan asosiy maqsad aynan meteorologiya sohasida umumiy aytganda sifat milliy infratuzilmasi ishtirokchilarini bu metrologiya, standartlaştırış, akreditasiya, muvofiqlik baholash sohalarining vakillarini hammasini bir joyga jamlab, hozirgi mavjud muammolar, ularni yechimiga qaratilgan tadbirlarni belgilab olish. Bundan tashqari, bu seminarimiz mintaqaviy va xalqaro hisoblanadi. Shu jihatdan bizning doimiy hamkorimiz Germaniya fizika texnika instituti PTB hamkorligida amalga oshirilib 5 davlatdan mutaxassislar va ekspertlar jalb qilingan. 30 ga yaqin mutaxassislar ishtirok etmoqda. Bu albatta O'rta Osiyo davlatlarining vakillari va xuddi shunday muammolar va hozirda jamiyatimiz oldida, davlatimiz oldida turgan sifat xavfsizligi va mahsulotlarni va xizmatlarni sifatini ko'tarish va xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan bir qator muammolarni yechimi bo'yicha suhbatlashiladi. Buni natijasida albatta har bitta davlat o'ziga chora-tadbirlar belgilab olib, chet el hamkorlari yordamida chet eldagi malakani va ko'nikmalarni davlatimizda joriy qilish bo'yicha ishlarni amalga oshiradi. Bu not. Bunu sana rastlamadım.